Assalomu alaykum. Qadirdon obunachilar. Mana bugun Asliddin akamiz oldiga keldik. Travertin ishlari bo'yicha akamiz o'zlari ishlarini ko'rsatamiz sizlarga. Mana ichkarilar bilan kiring, ichkarilar ham bo'lgan. Men bolalar. Bu boshqacha fason chiqibdi ha, assaka. Shunday, shunday pastlari bilan qildik. Endi oldingi videolarga ko'rgan bo'lsangiz, pastlarni qo'yganmiz. Endi bu san kak bo'ya, kafil rasmida chizib qo'yganmiz-da, versachi. Tuzoqni ko'rsang, kafil yopishtirilgan pastlar. Pastlar, ha. Oldin bo'lmagan edi, ha, oldingi videolar. Oldingi videolar. Endi kak nima deydi? Qazan aytganini qilib beryapmiz-da, hamma joyda. Yangicha fason azizlar. Men bu narsa bu hamyon bop ekan, kafelni o'rniga shunaqa narsa chiqarsa ham bo'lar ekan. Egalarini rozichiligi bilan bo'lar ekan bu narsa. Yonboshlari g'ischalik, o'rta palasa, oldingidek hamma joyda o'rta palasa 3D bo'lyapti. Mana azizlar, travertinimiz. Kimgadir qiziq bo'lsa, mana shu narsalar bemalol aslidan akamizga murojaat qilaverasizlar, pastki nomerini qoldiraman. Zo'r. Ish yomon emas. Sifatga gap yo'q. Assa aka, bu narxlari qanday bo'lyapti aka? Şu narxlarni ko'ryapsizki, endi birinchi marta emas. Oldingi videolarda ham chiqarganda. Endi baribir buni buyul sezon polni 70 ming olyapmiz mahsulot ichida. Mahsulot ichiga 70 ming kvadrat metri, to'g'rimi? Travet etin mahsuloti, shikaturka mahsulotimiz. Ko'p aytaman, shikaturka, zaturkaning mahsulotini o'zlar olib kelasizlar. Yo'q, biz faqat travetinni mahsuloti. Ha, travetinni mahsuloti bilan, ha. Shikaturka taq bo'lsa. Ha. Aqli shikaturkasi o'rilmagan bo'lsa, shikaturkasini o'zimiz dedimizga mahsulot qilamiz. Tushunarli. Assaki, mana bularni ham sizlar qildingizlar malyarda. Ha, bular endi nima deydi? Qazay. Endi bular arzon variant, oddiy rang. Tushunarli. Mana bu kuxna, mana bunaqa joylarga assaka mana o'zlari ham odamlar iltimosiga qarab mana bunaqa narsalarni malyarlarni oddiy narsalarni ham qilib ketadi. Ish to'xtab qolmasligi uchun. Ha, rang o'zi olib keldi, o'zini sepi berdinglar. Travertindan tashqari ishlari bu. Ha. A, mana bu travertinimiz. Akalar, opalar, mana bu narsa lekin sifat. Birinchi o'ringa assaka, odamlar sifat so'raydi. Sifat bilan narx qiziq odamlarga. Shunday, endi bizlar mana bunaqa sokiliga uy egasiga tavsiya qilganmiz yo'q. Uy egasi endi bu kafel deydisa falon pul ketadi. Endi arzonroq variantni qo'yganmiz. Travertni o'zidan pastiga chiqarib beryapmiz. Kak kafel yopishtirilganga o'xshab, uzoqdan ko'rsangiz kafel yopishtirilganga o'xshaydi. Tushunarli. 40 lik kafel, endi sokil balandligi uchun endi baland bo'lgan. Bu arzon variant, to'g'rimi? Ha, arzon variant. Kafel juda qimmat tushadi, kafel granitdan. Ana hurmatli obunachilar, yaxshi ish, yomon emas. Assaka, agar kelishib ma'lum qilaveramizmi narxini? Ha, endi bu kattaroq joyga kelishtirib bermasak, endi YouTube endi dangalatyapsiz-da. Aha. 70-70. Endi mana bu ozishayotgan joyimiz mahalla ko'ydan kelsa, xo'p, 75 deymiz. 70 lik qo'yamiz. Endi YouTube endi to'g'risatgan yaxshi. Ha. Bu bag' uydagisi Rossiyada mana shu internet topib olgan. Shu nima deydi? Videoni ko'rar bag'. Ha, shunday. Bu menga kerak emas. Ha. Agar kvadrat metr ko'proq bo'lsa, arzonroq qilib kelishtirib, kattaroq joy bo'lsa. Kattaroq joy bo'lsa. Mana bir 102 kvadratda endi katta joyga, mana endi 300 kvadratda bo'lsa, endi har kelishtirib beramiz. Hoplab ketadi. Tushunarli. Agar nimani o'zlari olsachi mahsulotni. Endi o'zi farqi yo'q, mahsulotni olib bersang ham, nima deydi, 35-40 fasonaga qarab kelishiladi-da. Fasonaga qarab, ha? Sredni 35-40. O'sha o'zlaringiz 70 dan deganlaringiz fasoni har xil bo'lsa narx tanlanmaydimi? Endi jam murakkab bo'lsa tanlanadi. Hozir dan ma'lum o'z
Uncha odam bunaqa boya basgan narsani xohlamayapti-ku. Mana shunaqa trading ochiq svet. Mana shu fason necha puldan chiqyapti aka? Mana shu fason 75 dan chiqyapti. Endi sal o'zgina murakkab bo'lsa, qimmatroq chiqadi. Trading chiqsa? Ja oddiyroq bo'lsa 65 dan urib beraman. Nima skov tortilmaydigan joylar biladimi? Mana domlada ishlatiladi. Skov tortilmaydigan joylarga qaramaymiz, 65 dan qilib beramiz. Tushunarli. Endi mana bu skov chamanasini nuqta belgiligacha razmer olib. Keyin azizlar mana bunaqa narsalar ham bo'lar ekan. Oldin odamlar xohlasangizlar mana shunaqa kafeldan ko'ra arzonroq tushadi bu variant. Kafel qildirgandan ko'ra mana bunaqa narsalar ham qilib berar ekan ustalarimiz. Versace stilga chiroyli qilib qilib berar ekan mana. Azizlar mana kimda kimga qiziq bo'lsa, nima bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. İş zor, işe gel buluşum kumas. Bu azlım hem kuşumça işler bu aslak. Yani İgelerini uzlar iltimasa göre bu odir o cahaya, yani kuhne, puhne cahaya, vriminkali cahaya, maler kibirtti. İgelerini iltimasa göre. Bunlar işler neyim ki kütü uğradı. Bir malol et uğrasla. Asaka obunachilar birinchi o'ringa sifat qiziq. Sifatiga qanday ana qilasiz, aka? Menga garantiya, hamma adres uyda adres berilar, bir nima bo'lsa, yo'l yorilib ketmasa, bu yorilmaydi, ketmaydi. Travertinni o'ziga aka necha yil garantiya berasiz? Ko'plar travertinni garantiya nima deydi? O'zi 5 yil, 6 yil tush bo'lyapti chiqqani, ya. Bir xil 30 yil, 20 yil deyora, endi bunaqa garantiya. O'zingizda ana o'ziga shikartorka o'g'nab ketmasa, o'g'namaydi. Shikartorka chotka bo'lib O'z nima qilsangizchi, shikat turkasi bilan qilib bersangizchi. Shikat turkasi bilan qilsak, undan ham zo'r garantiya beramiz. Endi baq sementni sal baqqotroq berib. 5 yil bormi garantiyasi? 5 yil emas, endi bir 7-8 yilda garantiya bor. Ha, tushunarli. Mana bu praktikadan o'tmagan, o'zi 6 yil bo'lyapti chiqqan edi. Endi masalan, uncha katta gapirish ham kerak yo'q-da. Ha. 6 yilgacha turganlar bor-a, hali. Ha, bor, bor. Ha. Mana azizlar bemalol garantiyasi bilan murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu romlari ham boshqacha chiqa ekan-da mana eshik yonidagilari. Endi tiyaga yopishtirilgan o'xshaydi. Tiyaga yopishtirilganga o'xshab-a? Ha, tiyaga mana endi tushib ketyapti, ko'ryapsiz. Ha. Tiyaga tagidan qo'porilib, bitta nam teksa, suv kelsa, tiyaga qo'porilib ketyapti. Tiyaga rasmi chizib berilyapti, hamma. Buni ham boshqacha variantlari bormi aka? Ha, boshqacha variantlari, boshqacha svetlari bor. Ha, egalari ko'rsatasiz o'zingiz, qaysi biri yoqsa tanlaydi, ha? Mana hamma bu rangni ham xazin o'zi tanlagan. Ha, tushunarli. Uydagi tanlagan rangni o'zi chiqarib beramiz. Mana uyimizda tashqi fasadi. Tashqaridan ko'rinishi. Zo'r chiqdi aslaga, gap yo'q. Bu o'tgan safargidan boshqacha variant bo'lib chiqdi-da. Ha, o'tgan safargilari uni tepalarda g'ischali yo'q edi, uncha-munchaga. Ha. Uni xazayin tanlagan fason qilib beryapmiz-da. Ha. Xazayin endi mana bu ko'p joylarga ko'rgan, mana oldingi videolarda ko'p joylarga kafel granit tepdirgandi. Ha. Endi uni qimmatga chiqadi, juda qimmat narsa. Bu arzon variant. Ha, arzon varianti, farqi yo'q. Buni kvadrat nech puldan terasiz? Buni ham 70 dan kiradi, buni ham kvadrati 70 ming so'mdan. Ha, kafellik qimmat bo'lib ketadi-da. Yo'q, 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 70 ming. Buni ham mana bu ham 70 ming narsa, bu ham 70 ming. Ha. Prosta endi bu o'zimiz nima deydi, pirlarga ta'm qilganimiz yo'q bu narsani, xazayani shu narsani ma'qulladi-da, endi sal nima deydi, arzonroq chiqaradi-da, endi kafel granitlarga qaraganda arzonroq chiqadi bu. Ha. Ularning kvadrati o'zi 55 ming, 60 ming-da. Sotib olishi kafelda. Tushunarli. Bo'lmasa obunachilarga bitta nomeringizni aytib qo'ying aka. Shu nomerlarimiz oldingi videolarimizda ham shu bitta nomerda yuribmiz hali ham. Shu nomer o'zgargan yo'q. 97-lik bilan 318-73-93. Chet elda yurgan obunachilarimiz nima deydi? Telegram, WhatsAppdan ham telefon qilsa bo'ladi aka. Ha, Telegram, WhatsApp hamma narsa bor. Hamma narsa bor shu nomerda. Aha. Bemalol. To'l pastga yozib qo'yiramiz aziz obunachilar. Bemalol murojaat qilaverasizlar assakamizga. Zo'r, ishi zo'r.
Mesela ben uzun bulutken tadırımda menge yoktu. Aslında gençler yoktu. İki de işte joyga kıyınlarını kurduk, çıkardık. Hem kursa izle buladı videolar. Çünkü zor, işte yap yok. Birinci uğrunda sıfat. Ben sıfatıge kızıktım. Sıfat zor. Sıfat bu işe gap buluşu mümkünmez. Garantiyası yani bu hakikaten. Garantiyası bu. Birine olsa uzunuz yok bir anız. Bol. Uzları zor kalıp 70 milyon. Uz, ne dedi? 70 milyon o klientler çıkarken kanunda. Bizler farklı yok. Hazen maksimum daha bir sene farklı yok. Yani Haa. Bir numara olsa o şey hazen para buladı da. Haa. Çınarlı. Bir moral mı anazda o bunu açla? Müracaat kılıp aslakamızı et uğrasıla. İş zor, iş zor. Gap yok. Alpaslar laklanmaganlar yaltiragan falan. Men bu laklangan. Laklangan ha. Sokirpon turibdi. E hozir laklash jarayoni. Bular yangi lekin azobini bu. Boshqacha kafel o'rnidagi narsa da bu. Zo'na bo'lsangiz, kafel terilgan. Lekin travitenda chiqilgan narsa. Zo'r zo'r gap bo'lishi mumkin. Bana şunaka kulaylayla şunaka ustala kere bu ise bir malol müracaat kılığı asla sakamızga. Kulağı olasa işlerizi zor kılıp çotke kılıp çıkarı bir şadıyla arızdı.